Buxoro shahrida nufuzli tashkilot xodimining hissiyotlaridan g'arazli maqsadda foydalangan tovlamachilik jinoyati fosh etildi. Gap shundaki, Buxorodagi oliy ta'lim muassasalari talabalari bo'lgan, Buxoro shahrida ijarada istiqomat qiluvchi 2007 va 2006 yillarda tug'ilgan qizlar oson yo'l bilan mo'may daromad topish rejasini tuzishadi. Ularga nufuzli tashkilotda ishlovchi oilali erkak xushomad qilib, turli xabarlar yozganidan foydalangan qizlar vaziyatni o'z foydalariga burishga qaror qilishgan. Gumonlanuvchilar erkakning nufuzli joyda ishlashi hamda turmush o'rtog'i borligini bilib olgach, uni tovlamachilik yo'li bilan qo'rqita boshlashadi. Ular kelgusida shantaj qilish maqsadida o'zaro yozishmalarni telefonlarga saqlab olishgan. Ular ushbu yozishmalarni jabrlanuvchining ish joyiga, oila a'zolariga ko'rsatish va ijtimoiy tarmoqlarda tarqatish bilan qo'rqitib, uni ojiz ahvolga solib qo'yishgan. O'z obro'si to'kilishi va sirning oshkor bo'lishidan qo'rqqan erkakdan ular 500 AQSh dollari miqdorida pul talab qilishgan. Biroq ularning bu jinoiy harakati uzoqqa bormadi. 2026-yilning 3-iyun kuni Buxoro shahrida joylashgan Ulgurji bozori oldida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida Buxoro shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor vakillari tomonidan gumonlanuvchilar talab qilingan mablag' hisobidan 5 million 900 ming so'm pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.